mana ko'tidek shil bo'llari dehqon edi mol boqayotgan dehqon o'g'li mana bug'doy mana o'sha farzandlarim hammasi to'rpoqda to'rpog'ini qoqayotibman to'rpoq ana shundoq shundoq qotib qotib qolibdi og'zi ham to'rpoq ko'zi ham to'rpoq tamom joyi to'rpoq bullaridan qon kelibdi og'zlaridan qon kelibdi ariqayotibman yig'layotibman ariqayotibman دینجه چهار دختر بود دینجه بابای کلون و منشو کچه لانه که کوره هسته دیش متر را شیرگه و زرن پوسته لار شیرگه کلی آزه همیشه خب بسید سوره دلفور تایاره که یاد تیب زدی که امنیت بود تایاره کلنین بومیدی بر وقته ده اولین دفعه روبروی دکی و تاغذده برده تایاره سوره بسید چقدی که بلمیدی که bir vaqtda edi shu o'zimni siyosatim aytdiki qizlarni o'tog'ini urib inim 15-20 yashar kelinim eri xotin